Agar sizni bel og'rig'i, qorin yo bo'lmasa yomon uxu bezovta qilgan bo'lsa, bu sizni matrasingizdan bo'ladi. Nachun desangiz, odam 7-8 soat uxlagan odam umrini 1/3 qismini katta o'tkazadi. Shu vaqtda matrasingiz qiyshiq bo'lsa yo bo'lmasa sizga to'g'ri kelmaydigan matrasda yotib turgan bo'lsangiz, bu sizni hayotingizga salbiy ta'sir o'tkazadi. Shuning uchun ham biza eng sifatli matraslarni eng arzon narxda taklif etamiz. Shu videoni oxirigacha ko'rsangiz, hamma assortiment bilan tanishtirib o'tamiz va siz o'zingizga to'g'ri keladigan matrasni topib olasiz. Birinchi variant matrasimiz bu ortoped matrasimiz bo'ladi. Standart razmerlari 100 dollardan chiqadi. O'zingizni kravatingizga moslab xohlagan razmerda oldirib berib bilamiz. Undan keyingisi anatomический matraslarimiz bo'ladi. Ustki qismi ХБТ bor, ichki qismlari стаканчик li пружин bo'ladi. Bularga 5 yil garantiya beramiz. Ortopedlari 2 yil garantiya. Undan keyingisi ustuna memory foam поролон qo'yilgan bo'ladi. Кокосовый стружка, независимый блок пружина. Memory foam matraslarimiz 305 dollardan. Undan keyingisi 200 dollardan обычный поролон qo'yib beramiz. Siz matras.